Uglevodlar tabiatda keng tarqalgan organik modda bo'lib, ularning umumiy formulasi SN(H2OM) bilan belgilanadi. Uglevodlar atomasi uning ichidagi vodorod va kislorod atomlari nisbati suv molekulasiga o'xshashlikdan kelib chiqqan hisoblanadi. Uglevod atomasiga oqsillar, nuklein kislotalar va yog'larni hosil bo'lishda alohida ahamiyatga ega. Ya'ni ularni ichiga oqsillar, nuklein kislotalar, yog'lar kiradi uglevodlar. Undan tashqari o'simliklarda zaxira modda sifatida to'planadi. Keyin uglevodlar hayvonlar hujayrasida juda kam miqdorda uchraydi, ya'ni 1-2% tashkil etadi. Ba'zan jigar va muskul hujayralarda esa 5% tashkil etadi. Paxta tolasining quruq massasida 95% bo'ladi. Uglevodlar 3 turga monosaxarid, disaxarid, polisaxaridga bo'linadi. Monosaxaridga keladigan bo'lsak, monosaxarid kichik tarkibiy qismlarga gidrolizlanmaydigan biomolekulalardir. Monosaxaridlarga oziq so'zi qo'shib aytiladi. Misol uchun sonlarni lotin tilida o'rganib olamiz. Misol uchun 1 mono deb ataladi, 2 di deb ataladi, 3 tri, 4 tetra, 5 penta hokazo. Misol uchun gepta, okta, nona, deka deb o'qiladi. Misol uchun qo'shib o'qiydigan bo'lsak, 3 ta uglevod atomdan tashkil topgan bo'lsa trioza, ya'ni oza so'zi qo'shib o'qiladi. 4 ta uglevod atomdan tashkil topgan bo'lsa tetroza, 5 ta uglevod atomdan tashkil topgan bo'lsa pentoza, 6 ta uglevod atomdan tashkil topgan bo'lsa geksoza deb ataladi. Ya'ni geksoza 6 ta uglevod atomdan tashkil topgan. Pentozalar bo'lsa unga riboza va dezoksiriboza kiradi. Geksoza ya'ni 6 ta uglevod atomdan tashkil topgan hisoblanadi. Unga glyukoza, fruktoza, galaktoza kiradi. Glyukoza shirinligini uzum shakar deb ataladi. Gluktoza, fruktoza mevadan bo'lishini, ya'ni meva shakari hisoblanadi. Fruktoza, galaktozaga keladigan bo'lsak, sutda bo'lishini bildiradi, ya'ni sut hisoblanadi. Galaktoza. Keyingi turi disaxaridlar deb ataladi. Disaxaridlar 2 ta monosaxariddan tashkil topgan birikma hisoblanadi. Misol uchun glyukozaga glyukoza qo'shilsa, maltoza, ya'ni don shakari kelib chiqadi. Keyin glyukozaga fruktoza qo'shilsa esa saxaroza kelib chiqadi. Saxaroza qand lavlagi shakari hisoblanadi. Glyukozaga galaktoza qo'shilsa esa laktoza, ya'ni sut shakari kelib chiqadi. Polisaxaridlar monosaxaridlardan kelib chiqqan, ya'ni bir necha monosaxaridlar qo'shilib polisaxaridlarni hosil qiladi. Polisaxaridlarga kraxmal, silloza, glikogenlar kiradi, polisaxaridlarni tashkil qiladi. Uglevodlarning funksiyasiga kiradigan bo'lsak, misol uchun qurilish, sellyuloza va qitin kiradi. Sellyuloza o'simliklar qobig'i hisoblanadi, qitin zamburug'lar qobig'i va hayvonlar skelet muskullarni tashkil etgan bo'ladi. Energetikga keladigan bo'lsak, 1 gramm uglevod parchalanganda 17,6 kilojol yoki 4,1 kilokaloriya energiya sarf bo'ladi. Zaxirada esa kraxmal va glikogen sifatida zaxira holda to'planadi.